bilan Funded Trader kanali. Bugun Funded Next tariflarini obzorini ko'rib chiqamiz. O'zi общий Funded Next uni qoidalarini. Videoni o'tkazmasdan ko'rsanglar, hamma savolga javob topasizlar. Bo'lmasa videoni boshladik. Funded Next agar xabaringlar bor bo'lsa, 4 yildan beri ishlab kelmoqda. Bu firma ochilganiga 4 yil bo'ldi. Asosiy lokatsiyasi Birlashgan Arab Amirliklari, Dubayda joylashgan. Ofisi ham bor. Dunyo bo'yicha 4 ta bor ekan ofisi. Itak payout garant, ya'ni 24 soatda agar siz pul yechishga so'rov bersangiz, 24 soatdan o'tib ketadigan bo'lsa, pul to'lab berishi sizga qo'shimcha yana $1000 ham to'lab berishadi. Foyda ulushi 95% gacha, ya'ni gacha degan narsasi bor. Bunda siz birinchi pul yechish 80%, keyingisi 90, keyingisi 95 shunaqa bo'ladi, 3 ta pul yechishgacha. Up to 300 gacha. Xullas siz maksimalni bitta kabinetda, bitta akkauntda 300 gacha kapital olsangiz bo'ladi. Bo'lmasa boshladik. Yana bir ma'lumot, Trustpilot degan narsa bor, biladiganlar. Xullas statistika mana isbot atsivlar desa ham bo'ladi bu saytda. Bunga ishonib yurmanglar. Bu sun'iy qilsa bo'ladi bu narsalar. 4 yulduz, 5 yulduz hamma narsani. Glavniysi mana Profit Match degan sayt bor. Shundan tekshirib olsanglar bo'ladi. Xo'p. Keyin Funded Next FN Markets degan o'zini brokeri ham bor. Hozir har bir depozit uchun depozit qilganingizda, короче, 30% bonus qilib beradi siz balansingizga. Shunaqa narsasi bor FN Markets degan. Bu ham yaxshi. Hozirgi lahatron va brokerlar ko'payib ketdi. O'zimiz Exness, XM shunga o'xshagan brokerlar ishlatamiz. Bo'lmasa boshladik. Funded Next'da 3 ta tarif bor ekan. Sitelar 2 etap, sitelar 1 etap, sitelar light, sitelar instant, hammasini ko'rib chiqamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'rsanglar. Keyin bizning Telegram kanalimiz bor. Telegram kanal linki описаниеda bo'ladi. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, faqat o'sha propda ishlaydigan bolalar yig'ilgan, odamlar yig'ilgan o'sha kanalda foydali ma'lumotlar berib boriladi. Bo'lmasa boshladik. Bo'lmasa sitelar 2 etapdan boshlaymiz. 6K dan 200K gacha kapital bor ekan. 6K akkaunt $59 dan boshlanar ekan, lekin sizlar skidkada olsanglar bo'ladi. Sunnat FN degan promo kod bilan skidkada olsanglar bo'ladi. Xullas, Telegram kanalda promo kod ham hamma narsa yozilgan bo'ladi. 5% chegirmada olsanglar bo'ladi. Hop, 6K akkaunt $59 ekan. Funded Next'da boshqa prof firmalarda yo'q narsa bor, ya'ni 15% profit share, ya'ni siz imtihonda ishlagan pulingizni, общий pulingizni 15% to'lab berishadi imtihonni o'tganingizdan keyin, albatta pul yechishga qo'shib. Refund degan narsa bor, aytgancha aytib o'taman. Refund degan narsa siz profga to'lov qilganingizdan keyin uni imtihondan o'tsangiz, siz profga to'lagan pulingizni qaytarib berishadi sizga. Shunaqa narsasi bor. Albatta pul yechishga qo'shib sirasi qaytarib berishmaydi, pul yechishga qo'shib birinchi pul yechishga. Xo'p, boshladik. Bo'lmasa bu 2 etaplik sitelar 2 step tarifidan birinchi fazada, birinchi etapda siz 8% foyda qilishingiz kerak ekan. Keyin ikkinchi etap boshlanadi. Ikkinchi etap 5% foyda qilishingiz kerak. Maksimal loss limit, ya'ni minus qilish chegarasi 10% ekan. 6K ni 10% $600 bo'ladi. Siz qachon $600 minus qilasiz, undan keyin shot kuyadi. Daily loss limit, ya'ni kunlik yo'qotish chegarasi, kunlik minus limiti 5% ekan, ya'ni $300. Yangiliklarda savdo qilish mumkin, lekin maslahat berilmaydi. Sababi siz yangiliklarda savdo qiladigan bo'lsangiz, o'sha qilingan foydani sizga faqat 40% ni berishadi xolos. Bitta ma'lumot, boshqa prof firmalarda yangiliklarda savdo qilib bo'lmaydi. Yana performance reward up to, aytganimdek foyda ulushi 95% gacha. Minimum trading days 5 kun, ya'ni siz agar mana profit targetlarini bajarib qo'ysangiz 2 kun yoki 3 kunda, misol uchun 3 kunda agar bajarib qo'yadigan bo'lsangiz profit targetlarida, siz yana 2 kun 001 lotdan сделка ochib yopasiz va mana bu qoida bajariladi 5 kun. Bu majbur emas, ya'ni 5 kun ko'pchilik o'ylaydi. 5 kun bo'lsa shu qoidaga qarab har kuni savdo qilish kerak deb o'ylaydi. Yo'q, unaqa emas. Buni xohlagan payti qilsangiz bo'ladi. First withdrawal, ya'ni birinchi pul yechish 21 kunda, qolganlari har 14 kunda amalga oshadi. Refund, aytganimdek, prof imtihonni o'tganingizdan keyin profga to'lagan pulingizni qaytarib berishadi birinchi pul yechishga qo'shib. Bu sitelar 2 step tarifini qoidalari edi. Va sitelar hozir 1 stepga o'tamiz. Sizlar sitelar 1 stepda ham o'sha 6K dan 200K gacha kapital bor. Narxlari ham normalli $65 6K.
Lekin aytganimdek, buni siz 62 yokida 60 dollarga olsangiz bo'ladi 5% skidka bilan. Promokod Telegram kanalda. Hop, Fundnext ko'p chegirma qilolmaydi, o'shanga promokod berib qo'ygan partnerlarga. Men o'zim shu pro firma partneriman, o'shaning uchun YouTube kanalimda hamma video Fundnext bo'yicha bo'ladi. Tak, 15% profit share bunda ham bor. Sizlar Xstep tarafida maksimalniy loss limit 6% ekan. Ya'ni bu sizlar bir etap. Umumiy yo'qotish chegarasi 6%, boyagi sizlar 2 etapda bo'lsa 10% edi. Kunlik yo'qotish chegarasi 3%, boyagi anonda bo'lsa 5% edi. Sizlar 2 etapda. Yangiliklarda savdo qilish mumkin. Boya aytgandek qoidasini aytdim. Ya'ni 40% sizga berishadi, undan savdo qilmagan yaxshi yangiliklarda. Va foyda ulushi 95% gacha bunda ham. Birinchi pulch 80, keyingisi 90, keyingisi 95. Minimal trading days 2 kun ekan, boyagina 5 kun edi. Bunda eng yoqqan tarafi sizlar bir etapda har kun emas, har 5 kunda pul yechasiz bo'lar ekan. Refund va aytgandek, propga to'lagan pulingizni prop imtihondan o'tganingizdan keyin birinchi pulga qo'shib to'lab beradi. Sizlar bir etapda bu qonun qoidasi edi. Seller Lite bu juda ham hamyonbop, arzongina varianti. Misol uchun 100 kani olamiz 399 dollar. Sizlar 2 etapda bo'lsa bu 100 ga 549 dollar. Вообще narx normalmi? Eng zo'ri shu Seller Lite. Eng zo'ri, arzon hamyonbop. Boshlanishiga shundoq ishlasa bo'ladi. Agar siz propda umuman ishlab ko'rmagan bo'lsangiz, bu videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, prop bo'yicha sizga maslahat 10 k akkauntdan oling. Sababi nimaga 10 k? Chunki 10 kda hisoblash ham oson. Misol uchun 10 kni 1% 100 dollar bo'ladi. Shunaqa propda foizda hisoblanadi balans kapital. O'shaning uchun 10 k normaliy psixologiyaga ham, boshqa narsaga ham 5 k sizga juda ham kichik ko'rinib qolishi mumkin. O'shaning uchun 10 kdan boshlagan yaxshi. 5 k ham bo'ladi ishlashga boshlanishiga. Bo'lmasa boshladik 5 kdan 200 k gacha. Boya sizga compare, ya'ni taqqoslab berdim 100 k akkauntda, boyaginda 549 dollarda 2 etaplisida, sizlar 2 etapda, bunda bo'lsa 399 dollar. Narxi вообще hamyonbop bunda. Hop, birinchi fazada, birinchi etapda siz 8% foyda qilishingiz kerak ekan, ikkinchi etapda 4% foyda qilishingiz kerak ekan. Boyaginda ikkinchi etapda 5% edi. Bunda 4% ekan, yaxshi. Maksimalniy loss limit 8%, boyaginda 10% edi. Sizlar 2 etap oddiyda 8% bunda, daily loss limit 4% ekan, boyaginda 5% edi. Yangiliklarda savdo qilish mumkin. Foyda ulushi 95% gacha, minimum trading days 5 kun. Boya bular hammasini boya obzor qilib berdim boshida. Yangi va birinchi pul yechish 21 kunda. Bunda har doim 21 kun bo'lib turadi. Sababi bu Seller Lite boyagi tariflarda birinchi pul yechish, ya'ni Seller 2 etap yoki Seller 2 etapda birinchi pul yechish 21 kunda, keyingilari har 14 kunda amalga oshardi. Bunda bo'lsa faqat 21 kunda pul yechib olsangiz bo'ladi. Refund fee aytgandek, refund, ya'ni siz propga to'lagan pulingizni qaytarish. Imtihonni o'tganingizdan keyin albatta. Xo'p, Seller Instant. Вообще zo'r, lekin mana shu narsa bitta minus tomoni narxida. Chunki oddiy 10 kani puliga bitta 50 k imtihonli akkaunt olsangiz bo'ladi, yokida ozgina pul qo'shib bitta 100 k imtihonli akkaunt olsangiz bo'ladi. Narxi вообще qimmat, 20 k. Bunda 20 k gacha kapital bor, 20 ming dollargacha maksimalniy. Eng zo'r вообще qoidalari ham chotki qo'ygan, ishlashga prosta narxi qimmat. Maksimalniy loss limit 6% ekan, daily loss limit yo'q ekan, kunlik yo'qotish yo'q. Faqatgina o'sha qachon siz shu umumiy yo'qotish chegarasi 6% ushlab qo'yasiz, undan keyin sizdan akkaunt olib qo'yishi mumkin, olib qo'yadi. Keyin maksimalniy loss limit trailing. Bu nima degani? Bu misol uchun siz 10 k akkauntga 200 dollar foyda qilsangiz, keyin o'sha 200 dollarni minus qilsangiz, sizga prosentga minus bo'lib turadi. Shunaqa narsa, ya'ni balans maksimalniy chiqqan foydasidan prosentga hisoblanadi. Misol uchun 600 dollar deylik, 6%. Siz 10 k akkauntga 600 dollar foyda qildingiz va o'sha 600 dollarda o'sha 10600 bo'ldi kapitalingiz va 10600 dan prosentga 600 dollar hisoblanadi va siz agar o'sha 10 k akkauntni 10600 ga ko'tarib yana 10 k ga tushirib qo'yadigan bo'lsangiz, prosentga ushlanib qoladi. Shunaqa. Balans maksimalniy foiz qilib qo'yadi.
zo'r on demand reward. Tak, bu nima degani? Da, siz qachonki 5% foyda qilasiz, 5% foyda qilsangiz, любой время uni yechasiz bo'ladi 5% foyda qilib. Yoki-da agar siz 5% foyda qila olmasangiz, 14 kundan keyin pulni yechasiz bo'ladi. Kamida pul yechish uchun 1% foyda bo'lishi kerak. Shunaqa qoida. Consistency rule aytganimdek yo'q, refund fee yo'q, bunda boyagi imtihonliklarda bordi, bunda yo'q. Reset bor, ya'ni akkaunt qayta tiklab olish. Pulni to'lov qilasiz va qayta tiklasangiz bo'ladi. Xo'p, bo'lmasa bu joyda compare challenge, ya'ni tariflarni bizga taqqoslab beradi o'zi. Xo'p, mana Stellar Light, Stellar tarifi, Stellar Light, Stellar Instant tarifi. Tak, Stellar tarifida bir etap va ikki etap. Xo'p, Stellar Instant. Challenge phase. Xo'p, bular keraksiz. Challenge phase reward. Ya'ni o'sha prop imtihon payti ishlagan pulingiz 15% to'lab berishi faqatgina Stellar 1 etap va Stellar 2 etapda bor, lekin Stellar Lightda yo'q, Stellar Instantda yo'q. Profit target Stellar 1 etapda 10% ekan, 10% foyda qilganingizdan keyin akkaunt imtihondan o'tadi. Stellar 2 etapda bo'lsa, profit target 8% va 5%. Общий 13% foyda qilganingizdan keyin imtihondan o'tadi. Stellar 2 etapda. Stellar Lightda bo'lsa, birinchi etap 8%, ikkinchi etap 4%. Ya'ni bundan razницasi bulardan, misol uchun oddiy 2 etapda oladigan bo'lsak, 2 etap bilan 8%, 5%, 4%, 1% ga raznica qilar ekan profit targeti. Daily loss limiti 1 etapda 3%, 2 etapda 5%, kunlik yo'qotish chegarasi. Stellar Lightda bo'lsa 4%, aytgandek 1% ga raznica qiladi. Stellar 1 etap bu 1 etap. Ya'ni buni taqqoslab bo'lmaydi 2 etap bilan. Xo'p, sizlarga bir maslahat. Prosentka qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi deb yurmanglar. Misol uchun mana bunda общий prosentka 6% ku, misol uchun bir etapda. Shunda bu 1 ga 1.5 error bilan farq qilyapti. Shuna hisobladim. 1 ga 1.5 farq qiladi misol uchun profit targetga erishish uchun. Ya'ni siz prosentkani 1.5 x ishlashingiz kerak bo'ladi 10% qilish uchun. Bunda bo'lsa loss limit 10%, ya'ni bunda birinchi etap 8%, общий 13%, даже bunda ham 1 ga 1.5 и bunda ham 1 ga 1.5 desa bo'ladi prosentka bilan profit targeti. Shunaqa raznicasi yo'q, hammasi bir xil 10%. Tak, daily loss limit 3%, buni tushuntirdim. Maksimal loss limit 1 etap, birinchi etap. Va aytganimdek, qaranglar, prosentkasi kam ko'p emas, profit targetga qarab prosentkasini o'lchaysiz, shunaqa bo'ladi. Faqat riskni to'g'rilaysiz. Misol uchun, bir etaplikda siz 10% foyda qilishingiz kerak. Bunga 0.5% risk normalniy, 0.5% risk bilan ishlash. Bu 10% prosentkaga bo'lsa, 1% risk bilan ishlash normalniy. 0.5 вообще mayda bo'lib ketadi, 0.5% risk. Stellar Light ga bo'lsa, bunga 0.5% risk normalniy yoki-da 1%, 1% ham chotki. Bunga Stellar Light ga. Shunaqa. Короче, prosentkasiga qaramanglar, profit targetga qarab, riskni o'zingizlar to'g'rilab ishlasanglar bo'ladi. Shunaqa. Drawdown tip, ya'ni balance tip, balansdan, lekin bunda trailing, boya aytgan trailing tushuntirgan narsam, time limit, vaqt chegarasi yo'q, prop imtihonni qanchadir vaqt ichida o'tishi kerak degan narsasi yo'q bunda. Stellar tarifida va Stellar Light tarifida yo'q. Stellar Instant tarifida ham yo'q bu narsa. Minimum trading days. Stellar 1 etapda 2 kun, Stellar 2 etapda 5 kun, Stellar Lightda bo'lsa bu 5 kun, Stellar Instantda bu narsa yo'q. Komissiya, ya'ni hamma pro firmalar har bir сделка uchun komissiya oladi, har bir lot uchun. Bunda komissiya har bir lot uchun, ya'ni har bir lot uchun $5 komissiya olib qolar ekan Stellar 1 etapda. Stellar 2 etapda bo'lsa ham xuddi shunaqa 5 lot olib qolar ekan. 5 lot ekan, 1 lot uchun $5 komissiya olib qolar ekan. Stellar Lightda bo'lsa har bir lot uchun $7 komissiya olib qolar ekan. Bunda sal raznica qilar ekan komissiya. Tak, profit split 95% gacha, 95% gacha, bunda 80% gacha. Aytgandek, bunda ham hammasi gacha degan narsasi bor. Up to deb qo'ygan, ko'rib turibsizlar bu joyda. Ya'ni birinchi pulchi 80, keyingisi 90, keyingisi 95% bo'ladi. Stellar Instantda bo'lsa
Birinchi pulech 60, keyingisi 70, keyingisi 80% bo'ladi. Trading leverage 1 ga 30 ekan, 1 ga 100 ekan, hissalar 2 etapda, hissalar lightda ham 1 ga 100 ekan. Bunda ozgina razniya qilar ekan. Hissalar 1 etapda yangiliklarda savdo qilish mumkin. Hammasida haftadan haftaga сделка qoldirish mumkin, lekin e'tiborli bo'linglar, fundedda mumkin emas. Expert advisors nima degani bu? Bunga tushunmadim to'g'risi. Trade copy trade mumkin ekan, lekin instantda mumkin emas ekan. Kansiz, ya'ni reset discount 10%, ya'ni siz agar aniq qo'ysiz, nima desa bo'ladi? Prasatkalarda ushlab qoidasini buzib qo'ysiz, prop kuyadi va siz uni 10% chegirmada tiklaysiz bo'lar ekan. Consistency rule yo'q, bu juda ham yaxshi. Birinchi pul yechish hissalar 1 etapda 5 kun, hissalar 2 etapda 21 kunda, keyingisi har 14 kunda. Hissalar lightda ham 21 kunda ekan va har 14 kunda amalga oshirgan keyingisi. Bunda bo'lsa, hissalar instantda 14 kunda pul yechsa bo'lar ekan. One demand payat. Bunda yo'q, vaqt kutish kerak bo'ladi. 5 kunni, 21 kun, 14 kunni kutish kerak bo'ladi. Lekin hissalar instantda siz qachon 5% foyda qilsangiz, любой payt yechsangiz bo'lar ekan. Tak, shunaqa bo'ldi. Obzor qoidalari yengil tushuntirdim deb o'ylayman, sodda qilib. Agar tushunmagan joyinglar bo'lsa, bemalol описаниеda Telegram kanal bo'ladi. Telegram kanaliga o'tib, mani lichkamga o'tib yozsanglar, yordam berib boraman. Qoidasi bo'yicha ham, profit olish bo'yicha ham. Shunaqa. Agar sizga futures qiziq bo'ladigan bo'lsa, futures YouTube kanalida qo'yilgan alohida video bor futures haqida. Bo'lmasa videoni tugatdim, tushuntira oldim deb o'ylayman, sodda qilib.